Assalomu alaykum barcha barchaga. Yangi epizodimizga xush kelibsizlar. Yevropadagi o'rtacha ish haqlar to'g'risidagi videoyimizni ikkinchi qismini davom ettiramiz. Qani boshladik. O'rin Malta davlati 1350 yevro bilan band qilib turibdi. 14-o'rinda Chexiya. Chexiyaning o'rtacha ish haqqi bu 1450 yevroni tashkil etadi. 13-o'rinni Kipr davlati 1800 yevro bilan band qilib turibdi. 12-o'rin bu Italiya. Italiyada o'rtacha oylik, ya'ni ish haqlari bu 1820 yevroni tashkil etadi. 11-o'rinda Italiyaning qo'shnisi Ispaniya. Ispaniyadagi o'rtacha ish haqlari bu 1850 yevro. Va nihoyat kuchli 10talikka ham yetib keldik. Kuchli 10talikni ochib beradigan bu davlatimiz, ya'ni 10-o'rinda Belgiya. Belgiyada o'rtacha ish haqqi 2650 yevroni tashkil etadi. 9-o'rinda bu Fransiya. Fransiyada ham o'rtacha ish haqqi bu Belgiyaga o'xshab 2650 yevroni tashkil etadi. 8-o'rinda Germaniya davlati bo'lib, Germaniyada o'rtacha oylik ish haqlari bu 2750 yevroni tashkil etadi. Keyingi o'rinda Finlandiya. Finlandiya 7-o'rinni 2850 yevro bilan band qilib turibdi. 6-o'rinda Avstriya 2900 yevro. 5-o'rinda Shvetsiya davlati. Shvetsiya davlati 3000 yevro bilan 5-o'rinimizni band qilib turibdi. 4-o'rin kutilmagan, men uchun shaxsan kutilmagan bo'lgan davlat bu Irlandiya. Irlandiyada o'rtacha ish haqqi bu 3075 yevroni tashkil etar ekan. 3-o'rinda Niderlandiya. Niderlandiyada o'rtacha oylik ish haqlari 3150 yevroni tashkil etadi. 2-o'rinda Daniya davlati. Daniyaning o'rtacha ish haqqi bu 3500 yevroni tashkil etadi. Va nihoyat 1-o'ringa ham yetib keldik. 1-o'rinda 3650 o'rtacha ish haqqi bilan 1-o'rinni egallab turgan davlat bu Lyuksemburg davlati. Ko'pchilik uchun kutilmagan bo'lishi mumkin, lekin Lyuksemburg 2023 yilda o'rtacha eng ko'p maosh to'laydigan davlatlarning birinchisi bo'lib turibdi. Hozircha shular, agar sizda qanaqadir savol paydo bo'lgan bo'lsa, viza olish masalasida yoki viza to'g'risida bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolisa qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Keyingi epizodda ko'rishguncha, tot sin siongiz.